Meni vaqtim yo'q ular bilan tortishib o'tirgan. Bu yoqqa o'taman, chaqiringlar-da. Gapim bor uni o'ziga. Sardor, nimaga janjal qilyapsiz? Bu Yig'lamaysiz. Tema bo'ladi ertaga, ko'ting mana bunday bo'ladi. Ko'chang mana bunday bo'ladi. Shoshma. Sunnat, Ha. Kamchilik bo'ldimi, og'aynijon? Kamchilik hammasi respekt. Ya, men senga savol beryapman, shoshma. Men eshitib o'tirdim qulog'im bilan efiringda. Ha. Mana shu yerdagi tema mana shu yerda yopilsin, boshqa nima, to'da-suda, boshqa nima bo'lmasin degan gapni gapirdim, hamma dam olsin dedim. Keldinglar, tug'ilgan kunga kamchilik bo'ldimi, og'ayni? Hammasi chotki bo'ldi-ku. Nima Ikkita oldiga efirga boryapsan, unday qilyapti, Dina bunday qilyapti, bunday qilyapti, bunday qilyapti. Yo, shoshma, shoshma, yo'q, qara. Shantajlik qilma, og'ayni. Og'ayni, shantajlik qilma. Men qulog'im bilan eshitdim. Hamma narsani o'zim efirda eshitdim. Sardor. Gapirgan, zikka gapir, zikka gapirib nima, qulog'ing bilan duming chiqdim. Sardor, sanga respekt. Yo'q, mayli, shoshma, qara, shoshma. Qiz bola ekan. Qara, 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 gapimni eshit, Mana eshit qil jo'ra. Mana eshit. Qara, shoshma, qara, shoshma. Men savol beraman-da eshitgan narsam bo'yicha. Qara, og'aynijon. Daryo, Daryo. Qarada, og'aynijon, bir og'iz gap aytaman-da. Bo'l, bo'l. Qiz bo'lasa, qiz bola unday qildi, bunday qildi. Men shu qiz bilan chiqishganimni sen ko'rdingmi ko'zing bilan? Sen meni og'aynim bo'lsang, shu gapni gapirasanmi efirga? Xo'p, ikkinchisi. Ikkinchisi, og'aynijon. Hech qanday kamchilik bo'lgani yo'q. Birov u qizga tekkan yo'q. Birov bilan yotgani yo'q. Sardorni tagiga olib borib, Sardor og'ziga beryapti, ko'tiga sikyapti, og'ziga beryapti. Ko'tiga sikyapti, og'ziga beryapti. Og'ayni, oilang buzilmasin Kim dedim. aytish qildi? Kim aytish qildi? Sen aytding ana shu gapni. E, onajonisini kattiga siskay, запись ni qo'yib ber. Manga zigarimi aytish qildiki, bunga uylanmoqchi. Man dedimki, Sardorni ham orzu havasi bor. Unday bu запись ni qo'y, ertaga neki запись i chiqadi, kunta bila. Man bila достойный mardman. Ertaga neki buni запись i chiqadi Sardor. Mardak bachaman. Agar Sardor og'ziga berdi, ko'tiga sikdi, og'ziga berdi, ko'tiga sikdi deb gapirmagan bo'lsang, men qulog'im bilan eshitdim, itti bo'lasan. Mani eshit qil, mani Og'aynimsan, qara, joning sog' bo'lsin. 1 minut gapiraman, 1 minut keyin gapirasan. Qo'y, qo'y. Hammang maza qilib dam olding. Sen ham oppoq emassan, oilang buzilmasin, joning sog' bo'lsin, o'zimni bosgan balaman. Maza Sardor, narsa qilding. Misol, men bo'ydoq bo'laman. Men bo'ydoq bo'laman. Man ana shu yerga borgan, mana bu Azizni padariga rahmat. Aziz Daston ekan, bitta kusga borku, mana bunchasiku ushlagan bacha emasman. Aziz, man eki diskotekaga borish qildim. Kayf qildim. Sani ham go'y-go'yingni, dov daskangni man ko'zim bilan ko'rgan yo'q. Aku u yerga kuslar bor. Kuslar kelish qildi. U kimlar bilan go'y-go'y qildi, kimlar bilan dov daska qildi? Manga Xudo asku, mana bu ikkita ko'zim ko'r. Og'aynijon, ko'rmasang, menda videosi bor. Xudo haqqi, man videosini tashlab beraman degan gapni qilding efirda. Voy kusinga obi, mana bu zikni man ko'ziga sikish qilaman. Uni manasku kulib o'yib ko'zsin dedi. U ertaga Sardor, bular endi taylasin ana dedi. kiyma qiladi dedi-ku, shuning uchun.